Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, bugun Namangan avtomashina bozoriga keldik. Bugungi sanamiz 23-yanvar 2022 yil. Namangan avtomashina bozoridan sizlarga har xil turdagi avtomashinalarimizni video syomka qildik. Agarda sizga qanday avtomashinaning narxi qiziq bo'lsa, do'stlar, kommentda yozib qoldiringlar. Albatta, keyingi video roliklarimizda siz so'ragan avtomashinalarni narx-navolari bilan tanishtirib chiqishga harakat qilamiz. Bugungi video roliklarimizda ham Fordlarimiz va Percep zavodskoy Percep so'raganlarga ham zavodskoy Perceplarimizni ham video syomka qildik. Kanalga kirib ko'ringlar, har xil avtomashinalarni olganmiz. Katta pul toparlarimiz ham chiqibdi. Bugungi bozorimiz juda ham qiziq bo'ldi, albatta ko'ringlar. Katta pul toparlarimiz vaqti zo'rlari chiqibdi, laykar deydiganlar chiqqan. Albatta kanalga kirasizlar, ko'rasizlar, yo'qsa layk bosib, kommentga o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, Namangan avtomashina bozoridan sizlarga mana Fordlarimizni ham ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Mana araba so'raganlarga mana zavodskoy arabalarimizdan 2017. Bor, 2017. 2017 yilda ishlab chiqarilgan mana arabalarigacha bor ekan mana Fordimizniki. Adelni ham sotilaveradi agarda arabani o'zi kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki mana Fordlarimiz ham bor. Fordimizning yili necha edi? 92 yilda ishlab chiqarilgan Fordimiz. Birinchi mana arabamizni ko'rsataylar-ku. Xo'p, arabamiz 2017 yilda ishlab chiqqan. Bu yengil mashinaga ulasa ham bo'laveradi. Yengil mashinaga ham mana ular bemalol tortsa bo'laveradi. Xo'p, qo'sh balon mana ko'rayotgan bo'lsanglar, arabamizni holatini ham ko'rsatib o'tamiz. Razmerini bilasizmi? Razmerini bilmaysizmi? Balonlarimiz mana ko'rib turibsizlar, diski, saka diskada ekan-a araba ham. Gap yo'q. Xo'p, mana taglaridan ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana resurslarimiz, bu amortizatorlar ham bor ekan mana. Zavodskoy 17. Xo'p, razmerini точно 250. 250-ga? 250 ekan razmeri, uzunligi. Endi 40 ekan. Buni 40 mi? 40 ha? Xo'p, necha tonna yuk olamiz ekan bunga? 1 tonna o'zimiz tashaymiz-da. 1 tonna tashayapsizlar-a o'zlaring. 1 tonnagacha bemalol. 1.5 tonna tortadi o'zi. Mashinani quvvat yaxshi bo'lsa. Ha, mashina baquvvat bo'lsa 1.5 tonna, 2 tonnagacha olaveradi. Ichini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Bemalol mana qorli, yomg'irli kunlarda ham mana do'stlar ko'rib turasizlar, tepalari yopiq. Bemalol narsa tossa ham bo'laveradi mana. Mana ichlarini ham ko'rayotgan bo'lsanglar. Oho, mana ichlari ham zo'r. Xo'sh, yaxshi, buni puli qancha ekan endi buni? 1.5 ming kami bor. 1.5 ming kami bor. 1.5 ming kami bor deyapti. Chiroqlarimiz ishlaydimi orqa zadnaliklari? Shishasini qo'ysa bo'ldi. Shishasini qo'yib qo'yish kelsa bo'ldi ekan-da. Bo'ldi. 1.5 ming kami bor. Qancha qilib beramiz aka buni? 1.300 mi? Kelishamiz-da. 1.300 kelishamiz. Dokumentlari hamma yo'q. Zavodskoy 17-da, bundaqalari bor. Dokumentlari bor. Dokumentlari hammasi joyida. Bo'ldi. Dokumentlari hammasi joyida ekan mana. Xo'p, mana bu tomondan ham bitta ko'raylik. Ha, yaxshi. Arabamizni holatni ko'rayotgan bo'lsanglar, ma'qul kelsa, qaysi nomerlarga aloqa chiqsan aka? 99lik. 511. 511. 3457. 3457. Qani shu tex pasportini? Mana, tex pasportida dokumentlari bor. Mana. Dokumentalni bemalol o'qmasdan telefon qilaverasizlar mana. Xo'p. Endi mana Fordimizni ko'rsatib o'tamiz. 92-yil mana. Fordimizni ham bitta ko'rib qo'yaylik. Fordimizni mana tishlari ko'radigan bo'lsanglar, tishlari ham yaxshi. Xo'p, mana hamma yeri qarab chiqilgan. Xadovoy motor kamchiligi yo'q. Faqat minaba olganlar. Hamma yerni remont qilib olib chiqdinglar. Tayyor, minishga tayyor. Mana shu bitta yukxonasini bitta ochaylik. Orqani ochaylik. Yukxonasini mana shu bitta. Tepada bagajimiz ham bor ekan-a? Bagaji bor. Xo'p, mana yukxonamizni ham qisqacha ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, necha tonna olaveramiz bunga? 3 tonna, 3.5 tonna ketadi. 3 tonna, 3.5 tonnani olsa bo'laveradi. Oho, anchagina yukdi, mana anaqa-baqa tortsa bo'laverar ekan mana.
Bu ağzı salar ki? Salar. Kaç arası otol yaptı bu lan? 107'de. 107'de? 107'de. Bu hepsi zoru. Yükü bile ne? Yükü. Bu hepsi zoru. Gerek yok. Yüzü bile. Yüzü bile. Yüzü bile. Yüzü rast otolu. Ha? Balolla. Bana yenge. Beş arası yenge. Zapas gelsin yenge yenge iken. Kulas dostlar. Bana maşinamızı işte salonla yapmışlar. Bana kursat böyle bana. Salonları. Salonları yenge yakışı bana. Lilo lilo bugün. Hop bana pasları. Maşinamızı kol attı. Bana aldı tamamen bir de umut görünüşünü kursat koyamı. Bana. Bunu pulu kaç indi? Pulu. 7000 tane oldu. Abi tamam motor ne diyor? Pulunu kaç ede yapsın pulunu? 7000 kam mı var? Var. Pazar bulmadı mı hala? 55 milyon kaçtı. 55 milyonu vermediyiz. Böyle 60 milyon kısa bir oranımız mı? Yok yok. 60 milyon dönem tipe de. 60 milyon bile 65 milyon da arası bir tane de. Variant ki barterge imkaniyatı var mı? Endi yengil mashinalarga barter qilsak bo'laradimi? Devorlarga barter qilaveramiz, mabodo. 7000 qolganiga 10-15 kun uzoq bir oyga yo'l qo'yib beramiz. Dokumentlardan muammo yo'q. Bo'ldi mana. O'zlarining nomida ekan, dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Mana tepada bagajlarimiz ham bor. Mana motorni ham bitta qisqacha ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, mana motorlarni ham yaqinda qildinglarmi deyman motor ham. Motor yaxshi. Motorlar ya, mal kurutuyor bu şeyler. Hani akümülatörümüz ama bana yengi yok şart kurttu. Karabkalar ama yakşı. Hiç sayıda doğası yok, anlamı yok. Ama kemçeliği yok maşinada. Fakat ne işe yok. Buldu bana. Dostlar, motor kısmını kurutuyor bu şeyler. Ama motor kısmı da kadavoy karabkalarda ama kemçeliği yok diye şey yaptı. Buldu. Fakat ne iş gereken, bir de yaş şabır gereken de bugün. Pulu ne ettik? Telefon rakam yaz böylelik neçelik? 94 lik 500 neçe? 508 11 28 rakamiga mana do'stlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Qolgan kamchalasini mana egalari bilan telefonlashib, bu qayerda mashinasi? Yangi Qo'rg'ondagiga mana do'stlar araba ham o'sha bilda bitta. Ha bo'ldi, yangi Qo'rg'on mashinasi mana xohlaganlar bo'lsa, mana yangi Qo'rg'ondan ko'rayotganlar bo'lsa akaga aloqaga chiqib, mana ko'rishib, ushbu avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Dokumentlardan umuman muammo yo'q deyishyapti. Mana xohlaganlar uchun mana bir sep arabalari ham bor ekan. Qo'shib ham sotilaveradi, atelni qilib ham sotilaveradi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib o'rasizlar, do'stlar.